Mana hozir syomkamizga O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Mahmuza Bobotullayeva keldilar. Mahmuza opa, mana sizdan endi intervyu olishga harakat qildim. Men rozi bo'lganingiz uchun rahmat. Ko'cha serialiga tushganingizdan qanday sizda taassurotlar va biz bilan ishlashga rozi qilgansiz? Ancha muncha syomkalarga tushmaysiz. Juda ham ko'p ssenariy tanlaysiz, eshitganmiz. Biz sizni taklif qilganimizdan, rozi bo'lganingizdan juda ham xursandmiz. Rahmat. Avvalambor ko'cha serialiga rozilik berganimni birinchi sababi shu bo'ldiki, hozir ko'pchilik farzandlarimiz ko'cha ko'yda ko'rgan tarbiyalarini uyga olib kelishadi yoki uydagi muhitni ko'chaga aralashtirishadi demoqchiman. Meni rolim katta tarbiyaviy ahamiyatga ega bo'lgani uchun men xursand bo'lib ijro etishni boshladim. Endi qo'limdan kelgancha taassurotlarim yaxshi. Asosan biz ota-onalar ham, aka-ukalar, do'stlar asosan bir-birimizga namuna bo'lishimiz kerakligini, unutmasligimiz kerakligini ko'cha seriali eslatib turibdi bizga deb o'ylayman. Inson bir-biriga namuna ko'rsatib, xayrli ishlar qilsa, undan boshqalar ham ko'rib, nimaga men shuni qila olmaymanmi deb bir-biridan ta'sirlanib, bir-biridan namuna oladi. Shuning uchun men ko'cha serialining ijodkorlariga ham, shu jumladan Azamat sizga ham ijodiy muvaffaqiyatlar tilayman. Keyin bu yerdagi ham ijro, ham suratga olish jarayoni ko'nglingizdagidek bo'lyaptimi bizning ijodimiz? Asosan professional darajada bo'lishga intilayotganingizlar meni juda ham xursand qilyapti. Rahmat. Mana ko'cha kuyda sizni o'sha Zo'r TV'dan, Zo'r TV telekanalidan juda ham ko'plab marotaba reklamalar qo'yildi. Aynan siz reklamada sizning joylaringiz ketgan. Ko'pchilik sizga aytdimi shu serialda o'ynaganingiz haqida gapirib o'tdimi yo'q hali? Ha. Ha, haligi hech seriallarga ruxsat bermasdingiz o'zingizga. Nechun bu serialga ruxsat beribsiz deb so'rashdi. Men aytdimki, bu serialda menga rolni mohiyati yoqdi dedim. Mana shu ayollar dedim, qiynalganlari, qiynalib katta qilib, hayotini parokanda bo'lishi va uni boshqatdan o'zini tarbiyalab, farzandini boshqatdan tarbiyalashga harakat qilishi bu hayotda bilasizmi, tushkunlikka tushmasdan kurashishi menga yoqib qoldi. Shuning uchun sezonda sizni rolingiz anchayin xudo xohlasa kuchayib ketyapti. Shu ikkinchi sezonda ham rahmat, sizga syomkalarimizda mana qatnashyapsiz, kelyapsiz. Juda ham mahorat bilan rollarni ijro etyapsiz. Ikkinchi sezonda ham ko'rishni endi xudo xohlasa tavsiya qilasiz. Rahmat, nasib qilsin. Ilohim, men omad tilayman. Ilohim, bizani ekranlarimizni mana shunday ma'noli, sermazmun hamda aqlli ijrolar, dono ijrolar ko'proq bo'lishini men tilab qo'ygan bo'lardim. Keyin hozirgi seriallar haqida fikringiz, boshqa seriallar bo'ldi, mana misol uchun ko'plab o'zbek seriallarini gapirishyapti. O'sha seriallardan qaysidirini ko'rdingizmi va yoqqani bormi yoki bo'lmasam bir qandaydir sizga ko'nglingizga manzur bo'lmadimi o'zbek seriallari? Yo'q, men bilasizmi, men hech qaysi serial to'g'risida yomon fikrda emasman, lekin yaxshi harakatlar bor, chiroyli olishlar bor. Bitta narsa g'ashimga tegyapti. Aktyor emas odamlar ham hali juda ham ko'p ekranni to'ldirib yubordi. Buni sababi nima? Aktyor yetishmayaptimi yoki o'sha ko'chadagi yoki bo'lmasam aktyor emas odamlar nahotki aktyorlardan ham zo'r o'ynayaptimi deb ayta olmayman, afsuski. Bundan voz kechish kerakmikan, bu haqda o'ylab ko'rish kerakmikan? O'zini hurmat qilgan rejissyor bilmadim, bu haqda o'ylab ko'rishni men tavsiya qilgan bo'lardim. Albatta, rahmat. Opajon, endi syomka jarayoniga qaytamiz. Xursand bo'ldim men bilan ozgina muloqot qilganingiz uchun. Kattakon rahmat sizga. Rahmat. Sog' bo'ling. Mana syomkadamiz hozir. Kamola. Ha. Kamola.